Soat 8:10 bor. Assalomu alaykum, hurmatli Xalq Turizm kanalining obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Adashmasam, hozir so'rab o'tib ketadi. Assalomu alaykum. Siz obodonlashtirishda ishlaysiz, adashmasam. Ish vaqti soat nechadan boshlanishi kerak o'zi aslida? 8da. Nechada keldingiz siz? 6:30da ishga chiqdingizmi? Salqinda ishlayman deb. Axir bu majburiy mehnat bo'lmaymikan bu? Soat hali 8:10 bor. 8da ishlanishi kerak bo'ladigan bo'lsa. Adam salqinda ishlayman deb qo'rqmadim. Yo'q, to'g'ri. Sizni misol uchun nangiz kerak, sog'lig'ingiz o'zingizga kerak, сестра. Nog'ada hamda ertang siz bo'shasangiz, kasal bo'lib qolsangiz, o'rningizga сразу boshqa birovni olishga tayyor bular. To'g'risamda, to'g'ri tushuning meni. Ya'ni bu videoga olib turganimiz sababi obodonlashtirish xodimlarini men hamma vaqt номер 1 yaxshi ko'raman-da, hurmat etaman. Sizlar номер 1 sizlar-da, shunday agarda sizlar bir kun chiqmasanglar, shahar vayron bo'lib qoladi, yenge. To'g'risi, to'g'risining. Qarang. Axir siz soat 8:00 da chiqsangiz bo'lmaydimi ishga? O'zim salqinda ishlayman, 10da ketaman. Masalan, 6da chiqsam, 10da ketaman. Baribir soatimni ishlayman-da, salqinda ishlayman. Ha, sizlarga soat bo'lib qo'yib ko'p. Ikkidan. Yo'q. Yo'q, men o'zim shu yoqda turibman. Boshqalar 8da keladi. Yo'q. Soat bo'lib berib ko'pmi shunda siz? Necha soat ishlaysiz shunda? 7 soat ishlaysiz. Обед dan keyin 3da chiqamiz, 6da ketamiz. 6dan soat nechacha ishlaysiz hozir? Hozir 6dan 10gacha ishlayman. 6dan 4 soat ishlaysiz. Обед dan keyin 3 soat. Обед dan keyin 3 soat. Qiynalib qolmaysizmi? Bir o'zingiz ishlaysizmi? Uyda? Bu ish kameradan emak militsiyaga o'zim shu Ha, ya'ni shu kamera bo'lganda qaysi kamera? Svetofordan emak militsiyagacha men ishlayman. Ha, demak shunda 1,5-2 kilometr yerda ishlaysiz ekan, a? Rahmat sizga, katta rahmat. Umuman gapi yo'q. Hozir shuni bir o'zingiz bu yerdan boshlab ketdingizmi, yo arakdan boshlab kelasizmi? Bu yoqda Dilkash kafening yonidan boshlab qaytdim. Ava. Yo'ldan tomonga shona qarab ketaman. O'ti, cho'pi, мусор i hammasini o'zim javob beraman shu ko'chaga. Oilada necha bo'lib yashaysiz? Oilada uch kishi. Uch farzandingiz bor. Oilamiz to'rt farzandim bor. To'rt farzandingiz bor. To'rtisini ham o'zingiz boqasiz. Oylik sir bo'lmasa necha so'm chiqadi? Oylik xudo xohlasa endi ish oydan ko'tarilsa 2,5 bo'ladi deb. 2,5 million so'm to'rt odam kun ko'rasizlar. O'zingizni shaxsiy uyingiz bormi? Xudoga shukur. Mashalloh. Rahmat. Umuman gap yo'q. Ayol kishi holatingizda uch farzand boqib o'tiribsiz. Alloh rozi bo'lsin, katta rahmat. Umuman gap yo'q. Buni ijtimoiy tarmoqqa qo'yaman. Xafa bo'lib yurmaysizmi? Yo'q. Qo'yaveraymi? Qo'yaver. Rahmat. O'zi esdalik, to'g'rimi? Andasa Rozi bo'lib ishlab yuribman masalan. o'zingiz rozi bo'lib turibsiz. Qo'ysa qarshi emassiz-ku. Rahmat. Sizni ishingizda to'xtatib qo'ymadimmi o'zi? Yo'q. Ish faoliyatingizda to'sqinlik qilib, ishlama deb aytganim yo'qmi o'zi? Rahmat katta. Ishingizga barakat bersin, gap yo'q. Alloh rozi bo'lsin. Ha, ikkisini chiqardingiz. Birisi qoldi. O'g'ilmi u? Qiz. Shu chiqqan vaqtida menga ayting, men ham to'yalab boraman, yaxshimi? O'zimni nomimdan xudo xohlasa. Alloh taolo yetirsa. Necha yoshida u qiz? Birinchi sinfda, ikkinchi sinfda. Ikkinchi sinfda. Alloh taolo omonatni sog' qo'ysa, shaxsan o'zim eng zo'r подарка olib boraman. Yaxshimi? Rahmat. Bu xo'ja yursin uchun tushirib turganim yo'q. Yaxshimi, opa? Rahmat, sog' bo'lingsiz. Gap yo'q. Shu yerda o'tib ketadigan, mashinada o'tadigan odamlardan bir narsani iltimos qilib so'rab qo'ygan bo'ladi edik. Tozalik rioya qilik. Shunday apikalarimiz, ayapalarimiz, xalamiz bilan degan odamlar ina ishlatib turib ishlab yuribdilar xalqning xizmatida, gap yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kanalimizga obuna bo'linglar. Xalq bilsin kanali. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida bo'ldi.